Hammaga assalomu alaykum, доброе утро. Так, javob qoldi mashinani. Так, Nexia 3, hamma detalda kraskalanadi. Чехол almashadi, сиденье yuviladi. Kir. Так, boshqa bar qo'yish kerak ekan. Yorug'da yaxshi ko'rinadi, hammasi kir mana bu yerda. Keyin tegi linoleum ekan, linoleum yechib tashlanadi, gilam yuviladi, pol yuviladi, bagaj yuviladi. Hamma narsa yuviladi. Обшивkalar yechiladi, kraskalanadi обшивkalar. Hurmatli bo'lsa, aloqadamiz, charchamanglar. Salomat bo'lasizlar.